Dasturimizni xushxabar bilan boshlaymiz. Joriy yilda ham surxondaryolik g'allakorlar respublikada birinchi bo'lishdi. Ular 16-iyun holatiga ko'ra don korxonalariga 210,246 tonna sara tovar don sotib, shartnomaviy rejani 101% ga bajarishdi. Mamlakatimizning eng janubida joylashgan Surxondaryo iqlimi ochig'i ko'plab qishloq xo'jaligi mahsulotlarining erta pishib yetilishini ta'minlaydi. Jumladan, risk ro'zimiz bo'lgan g'alla hosilini yig'ishtirib olish ham boshqa hududlarga qaraganda barvaqt boshlanadi. Joriy mavsumda ham viloyatda 89,325 gektar maydonga boshoqli don yetishtirgan vohalik g'allakorlar 840,000 tonnaga teng ulkan xirmon yaratishni maqsad qilishgan. Ayni kunlarda Surxondaryo quyoshida oltindek tovlanib turgan mana bu bug'doy boshoqlarini ko'rib, o'tgan davrda mamlakatimizda qishloq xo'jaligi sohasida amalga oshirilgan islohotlarning mazmun mohiyatini yanada teranroq anglaysiz. Birgina misol, keyingi yillarda boshoqli don yetishtirish, uni xarid qilish va sotishda bozor tamoyillari joriy etildi. G'allakorlarni qo'llab-quvvatlashga davlat darajasida e'tibor kuchaytirildi va sohadagi bunday yangilanishlar dehqonni rag'batlantirib, hosildorlikni yanada oshirishga xizmat qilmoqda. Bundan g'allakor ham, davlat ham birdek manfaatdor bo'layotgani ham bor gap. Eng muhimi, dasturxonlarimiz to'kinligi, bozorlarimizda non mahsulotlarining arzonligi ta'minlanmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining qishloq xo'jaligida erkin bozor munosabatlarini yanada rivojlantirishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonlari ijrosi yuzasidan viloyatda hozirgi kunga qadar 1000dan oshiq fermer xo'jaliklari rahbarlari fermerlar maktabida o'qitildi. O'tgan yil, undan oldingi yillarda paxta xomashyosi, g'alla xomashyosini yetishtirish bo'yicha fermer majburiyatlari ko'proq bo'lgan. Agroklasterga nisbatan majburiyatlari ko'proq yuklatilgan. Hozirgi kunda endi fermer xo'jaligi o'zi yetishtirayotgan mahsulotni daromadini ko'ra oladi. Bu yildan shu tizim joriy qilindi, aynan shu farmon orqali. Fermer o'zi uchun ishlayotganini, o'sha yerdan olinayotgan daromad o'zini cho'ntagiga kelib tushishini anglab yetdi. Va tabiiy holatda hosildorlik ham, ishlash jarayonlari ham ancha yaxshilandi. Joriy yil hosili uchun o'tgan kuz faslida surxondaryolik fermerlar tomonidan 89,325 gektar maydonga erta pishar g'alla urug'i sepilib, bir tekis undirib olindi va maysalar mavjud agrotexnik tadbirlar asosida o'z vaqtida parvarishlangani bois bugun dalalarda mo'l hosil yetishtirildi. Bilamiz, bug'doy serob bo'lgan yillari oziq-ovqat bozorida uning narxi ham arzon bo'ladi. Bu to'kinlikdan darak albatta. Fermer va dehqonning manfaatdorligi mahsulot ishlab chiqarish hajmi, sifatining oshishiga bevosita bog'liqligini o'z tajribamdan yaxshi bilaman, deydi Jarqo'rg'onlik fermer Oydinoy Abdurasulova. Bugun fermerga shunchalik imkoniyat berilyapti-ku, mana natijani ko'rib turibsizlar. Hosil mo'l, yildan yilga hosildorlik oshib boryapti, chunki yerning unumdorligi oshayapti. Shu yil mana shu g'alla 1 tonna 50 kilo dori yedi mana shu. Natija yaxshi. Bundan biz xursandmiz. Bu ham bizning o'zimizga berilgan imkoniyat. Bir vaqtlarda bu ham dori olish ham chegaralangan edi. Olgan hosilimizni o'zimiz birja orqali sotyapmiz. Bu biz uchun eng yaxshi, eng katta muvaffaqiyat. Keyingi 4-5 yil ichida men MTZ 80 oldim. Yaqinda ham bitta borib, pritsib olib keldim. Dori sepadigan shtanga oldim. Endi bitta g'alla o'rish kombayn olmoqchiman. Avvalambor davlatimiz rahbari, muhtaram prezidentimizga minnatdorchilik bildiramiz. G'allakorning gapida jon bor. Bu yil bozorlarda sara bug'doyning 1 kilogrammi 2500 so'mdan qimmat bo'lgani yo'q. Demak, dehqon bozoriga yangi hosil ham kirsa, narx yanada pasayadi. Joriy yilda Muzrobod tumanida 288 ta fermer xo'jaligi tomonidan 10,700 gektar maydonda boshoqli don yetishtirildi. Hosilni tez va sifatli yig'ishtirib olish uchun 13 ta o'rim atriyadi tashkil etilib, 24 ta yuqori unumli kombayn va 120 dan ortiq tashish texnikasi biriktirildi. G'allakorlar kuniga o'rtacha 250 gektardan ortiq maydondagi hosilni yig'ib olib, qisqa fursatda 24,193 tonnaga teng xirmon yaratishdi. O'tgan yil Muzrobod tumanida 40-50 sentnerdan hosil olgan fermerlarimiz bu yil 100-120 sentnerdan hosil olyapti. Yuqori hosildorlik bilan ular yuqori natijalarga erishyapti, nima qilasan daromadni degan savolga birinchi javobi texnika olaman. Qanday texnika? O'sha kombayn olaman yoki bo'lmasa lazerni tekislagich olaman, tomchilar sug'orish qilaman. Mana shuga hali o'rinmasdan turgan dalalarni ko'rishimiz mumkin. Biz ortig'i bilan, ikki barobar ortig'i bilan bajaramiz va birja orqali sotib ular boyisa biz xursand bo'lamiz. Tuman iqlimiga mos va shu yerda ilgaridan tajribadan o'tgan urug'lar ekildi. Mana shu urug' tanlashda adashmaganligimiz bizning g'alabamiz deb hisoblaymiz.
Haqiqatan ham bu yil g'allakorlar yili bo'ldi deyish mumkin. Boshoqlar bo'liq, hosil cho'g'i baland. Bularning bari dehqon yerning haqiqiy egasiga, yer esa to'kin va farovon turmushimiz manbayiga aylanayotganining amaldagi ifodasi.